Em, ey, onangni ko'r, butomonini em. Ha! Olmalarni terib, hammasini savatga olib olib qo'y. Aytganman, so'ra, otam aytiladi degan. Ha, terib, tez-tez yashiqlarga sol hammasini. Bola qol. Ey, mana onangni nima qildi? Jinnimi, sen nima qilyapsan? Bir yo'tal-potal qilib kelmaydimi? Mol, em desang moraverasan. Chaqirding-ku o'zing telefon. Nima menga baqirasan? Bir o'rningda. Ey, aka, ey, qo'ying uni. Nimaga tinchli? Ana hamdovon kepti. Dadam bilan o'tiribdi. Nima qilib kelsan? Nima qilibmas? Qizini boshini aylantirib yuruvdi-ku. Nima, men aylantirdim faqat. Salom aylantirding-ku. Ey, xo'p, axir Doniyoring deb nimadir deyapti-da. Boringchi, men bu ishni qilib turaman. Nimaga vahima qilasan? Ey, menga qara, Hamid, bu safar bir jiddiy masala bor. O'tgan safar o'riga tergani jo'natib o'rgan ekansan-a qizing bilan o'g'lingni. Pastda men o'g'llarimni qizing boshini aylantirib yurgan ekan. Gulday o'g'llarimni asabim buzib qizlarning boshini aylantirmasa qani. Men baribir sandagi alkash bilan quda bo'lmayman. Mana ko'zing uchib turibdi-da sizga. Chiqatdi-da, qaraga uchib turibdi. Keyin men ichmay qo'yganman. Alkash sanu qatta ichmaysan-san. Ichmayapman, ichmayapman. Yo'q, ay, insof berdimikin sanga? Yo, Akram, nasiya qilmayapti hozircha. Kayfiyati ham yo'q qilding. O'zingda nima gap o'zingda? O'zimda tinchlik, xotirjamlik hammasi juda joyida. Yo, men senga to'g'ri gapni gapirdim, Hamid. Nimasi to'g'ri? Asabim buzma, Hamid. Nima? Jahlim sizdan hozir. Men nima qildim senga? Yaxshi. Aka, yordam ham berasizmi? Ana og'ir aravani tortayotib belim bitib ketdi, yotsingiz qani. Nima gap? Akam? Ya. Ya, o'tirdi. Ya, assalom. Ey, assalomu alaykum, dada. Chiqchi bu yoqqa. Hey. Nima qilib turibsan pastda? Sen gap o'ylayapsanmi? Gap o'ylamadim. Gapinglarni eshitib turdim xolos. Ye, bor, ukangga qarashib o'tir, tez-tez ishlarni qil. Nerv, sen aloqada gaplashmasan masalan ikkalaring bilan. Arqanchilar talab qo'y, mol bozorga tushamiz. Hey, ukangni urma, bo'yning qiyib olaman. Beray, qiyib. Ye, bol bozor dedingmi? Yaxshi eslating. Men ham ertaga borib bilishanga sherik olaman. Assalomu alaykum. Tanishtiray o'zimni, ikki shaxlo ko'zimni. Mana ismim Jafar ali, ham erkalab sizga qo'shni qilib bog'bon qilib kelishdi. Uyda haydab yorishdimi? Choda quyunchi bor. Hey, men senga kimsan o'zi bekka kelib o'tirib olasan? Tilab olgan hurmatdan gadoy topgan non yaxshi. Hamid, bittasan desam ikkita ekansan, kim bu endi? Hurmat ko'rgan izzatdan chiqib ketgan jon yaxshi. Otam endi sizga qo'shni bo'ldim-da endi. Jin nimasansan? Pastga tushchi. Sen bilan aytishgani vaqtim yo'q, ertaga mol bozoriga bor. Bu yer sal jinniroq ekan. Qo'l, bu yoqqa kel. Davom, qo'lingni dog' qil. Mana, Qo'l, mana. Qo'l, mana. Mashinada turarsan, jinniroq ekan. Yo, otam, ayol, Hamid. Nima bo'ldi? Bor yo'q. Eling. Abot hisobi. Eling. Otam, eling. Bo'ldi.